Sizga bitta xamir retseptini beraman. Ham chebureki, ham g'o'zlameli endi har doim yumshoqqina bo'lib chiqadigan bo'ladi. O'zbekchiligimizga mos keladigan retseptni bugun iftorlikka bitta xamirdan ikki xilni tayyorlaymiz. Iliq suv, eritilgan margarin yoki saryog', shakar, tuz solamiz, aralashtirib, un solib xamir qoramiz. Xamirni yarim soat tindirib olamiz. Xamir tinguncha qallarni tayyorlab olamiz. Tavaga o'simlik yog'i solib, piyoz hamda qiymani ta'bga ko'ra tuz, murch bilan qovurib olamiz. Qiyma biroz qovurilgach, pomidorni qirg'ichdan chiqaramiz va qaylamiz ustiga solib 10 daqiqa dimlab olamiz. G'o'zlama uchun esa saryog'da piyozni yumshaguncha qovurib olamiz. Ismaloqni to'g'rab, qovurilgan piyoz hamda qirg'ichdan chiqarilgan sir va ozroq tuz solib aralashtirib olamiz. Tingan xamirimizdan zuvalachalarni yasaymiz, yana 10 daqiqa tindiramiz va keyin yoyamiz. Yoyilgan xamirlarga qayalarimizdan solamiz. Chetlarini kesib o'tirmasdan vilka bilan bosib qo'ysanglar, xamiringlar uval bo'lmaydi. G'o'zlamani quruq tovada, cheburekini esa yog'da qovurib olamiz. G'o'zlama ustidan sariyog'larni surib pishirsanglar bormi, mazasi hammaga yoqadigan bo'ladi. Xamirni idealligiga va cheburekini сочный ligiga baho beramiz. G'o'zlamani sirlari cho'zilishini. Retsept tayyor, deb yoqqan bo'lsa, nodirangizni duo qilib, iftorda Befresh bilan dasturxonga tortishni unutmang.